orzu dilda yuribdi. Gerçi hozir yetmasmiz, Xudo ko'rib turibdi. Shunday o'tib ketmasmiz. Yuzingizni burvarmang, boyvachalik qilvormang, holimizdan kulvormang. Shunday o'tib ketmasmiz. Biz piyoda, siz otda, biz g'amda, siz rohatda. Nelar bo'lmas hayotda, shunday o'tib ketmasmiz. Axirga botgan akam, kibrdan totgan akam, qo'lini tortgan akam, shunday o'tib ketmasmiz. Ularni xalq xohlamas ekan bu narsani. Bizning sharoitda endi salbasaga ekigimizni bozorlarimiz razdelga bo'lib sotganimiz uchun yirik jo'jani aslamni xohlashadi bizanikilar. Joylashgan joyimiz Boqochning ro'zaxonamiz Toshkent Hasanboyda. O'zim ham tega Hasanboydayman. Mana ichayotgan 4 ta seximiz. Ichayotgan dorisimini ikkita batselak, vitamin askarbinki. Agar anaqalarim bo'lganda, antibiotiklarim bo'lganda bu ko'rinardi, ma'lum bo'lardi. Sefotgan doringda bor dedilar keyin. Kenajon sefotgan dorim o'ta mana. Bilmayman. Soda bilan aralashtirib sefotman. Mana tayyor anaqasi. Endi men sodani siz ham uyingizda ishlatsangiz kerak menimcha. Hammani xonadonida bo'ladi. Men videoning tagiga nomerimni yozib qo'yaman. Otim Jaloliddin. Xudo xolisi kelsangiz mana shundan o'zingiz tanlab olasiz ikkita yoqqanini. Bir mutaxassiskami yoki bir laboratoriyaga olib borib tekshirtirib olsangiz bo'ladi bemalol. Oxirgi 16 kunlikini bemalol любой laboratoriya chiqarib bera oladi. Nima suv ichgan, nima dori bor, badanida qanaqa antibiotik, qanaqa bo'lyapti, nima xatolari bor, keyinchalik beriladigan narsalarni ham chiqarib beraveradi laboratoriya. Mashtan tanlab bemalol xohlagan kitingizni olib ketsangiz bo'ladi. Berayotgan yemimiz mana shu. Bu yemni ham o'zimizga o'zimiz chiqaramiz. Biz tayyor yem olmaymiz, chunki jo'jachilar biladi. Tayyor yem hozir shu kunda tayyor yem bilan boqqan nestoyt bo'lyapti. Narxnoma onaqa past paytda yana. Okajon, sizga ham shu bemalol kelib, mashtan yoqqanini olib, ko'rib, tekshirtirib bemalol nima qilsangiz bo'ladi.